Otaxon sizga gap bo'lishi mumkin emas. Sizning yoshingizda mana shunaqa olovli bo'lib yurish barchaga nasib qilsin. Nechiga kirgansiz o'zi, mendan kichik bo'lsangiz hali? 66. Ha, katta ekansiz mana. Qoyil, qoyil. Katta bo'lib yuring har doim. Kampir bormilar yo? Ha, borlarmi? Umrlari uzoq bo'lsin. Ha? Sog' bo'ling. Umrlari uzoq bo'lsin ilohim. Yo, pas, egilib, egilib seping. Kelinlar biladi-da uni, siz bilmaysiz-da uni. Egilib seping, egilib, egilib. Odamlar ustiga sachramasin. Ya qo'ying, boshqa odam olsin, bu yoq bo'lmadi bu. Ha, ha, egil, ha, yasha. Ha, yasha. Ana qay qaras loy bo'ldi, endi yaxshi. Rahmat. Thank you.